Odamlar ibodati uchun qurilgan ilk bino Makkadagi muborak va butun insoniyat uchun hidoyat mayog'i bo'lmish Ka'badir. Alloh taolo Ka'bani maqomiga, haybatiga, mahobatiga nuqta qo'yadi. Ka'ba to'rt burchak imorat. Bitta eshigi bor. Derazasi ham yo'q. Qop-qora Ka'ba push uning ustiga yopilgan, lekin qalblar unga talpinadi. Uning oldida undan 100 metr uzoqda bo'lmagan dunyoning eng osmon o'par imoratlaridan biri bor. U ham bo'lsa soat imorati 602 metr. Haybat, hashamat. Odam unga bir marta termuladi. Keyingi yuzlab termulishlar faqat undagi soatni ko'rish uchun. Soat nechi bo'ldi? Namoz vaqtiga qancha qoldi? Ka'baga inson qarasa, har qaraganda Ka'ba qalbini haybat bilan chulg'aydi. Lekin osmon o'par 600 metrlik imorat ham 10 metr bu imorat oldida hech narsa. Shohu gado barobar, hamma ihromda, hamma kafanda, ihromni ham ming yillardan beri biror brendi yo'q. Hammaning ihromi bir xil. Hamma oppoq ihrom, falon ihrom emas. Misri ihromu, Buxoriy ihrom emas. Hammaning ihromi bir xil. Biron kishi ihrom bilan maqtanmaydi. Nima uchun? Buyuk haybat oldida hamma o'zini mo'rchaday sezadi. Ka'bani haybati hammaning qalbini chulg'ab oladi. Unda aniq oyat, belgi bor. U maqomi Ibrohimdir. Ya'ni maqomi Ibrohim, Hazrat Ibrohim alayhissalomni Ka'ba qurishdagi oyoq izlari. U yerda kirgan odam xavf xatarga yo'lamaydi. U yerda kirgan odam shunaqa xotirjam bo'ladi. Qalbiga Alloh sukunat beradi. Borgan odamning xayoliga hech narsa kelmaydi. Na uy, na bola chaqa, na molu dunyo, na o'zi. Kiyimini bir joyini kesib olsangiz, xayoliga kelmaydi. Tavofni qilib bo'lgandan keyin bir joyi shilingan bo'lsa, yosal bir tindalangan bo'lsa, keyin chiqqandan keyin unga ko'z tushadi. Shilingan, tirnog'ini bir joyi singan, lekin xavfu xatardan omin. Cho'ntagida qancha puli bor edi? Nimasi yo'q, hech narsasiga kelmaydi. Alloh uchun uni haj ziyorat qilish yo'lga yaraydigan kishi zimmasida farzi vojibdir. Demak, haj yo'lga qodir odamlarga farz. Kim buni inkor etsa ixtiyori Alloh butun olamdan hojat talab emas deb Parvardigor olam murojaat qiladi. Hojilar Allohning mehmonlari. Payg'ambar alayhissalom aytadilar: Al-hujjaj wal-ummar wufudulloh. Hojilar, umrachilar Allohning mehmonlari. In istagfaru ghafara lahum va in sa'alu a'tahum. Agar ular gunohlarini kechirishni so'rasalar, Alloh gunohlarini kechiradi. Agar ular Xudodan nimani so'rasalar, Alloh o'shani beradi. Payg'ambar alayhissalom keyingi duo bilan hojilarni siyladilar. Allohumma ighfir lil haj va liman istaghfara lahul haj. Parvardigor, hojini gunohini kechirgin. Hoji kimni gunohini kechirib, uni haqqiga duo qilgan bo'lsa, uni ham gunohini kechirgin. Ya'ni hojini duolarini qabul qilgin. Bu mukofot. Bu mukofot katta imtihondan o'tgandan keyingi mukofot. Alloh taolo shaytonning va'dasini aytadi. Shayton va'da beradi. La aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Qatoda aytadilar. Bu gap shayton aytadi. Ularni to'g'ri yo'lini ustiga poylab turaman. Ya'ni shayton jannatdan quvilganda va'da bergan. Nima va'da? Qasam ichgan. La aq'udan ay vallohi la aq'udan. Qasam ichgan. Bandalarni shunday ovora qilaman, sargardon qilaman. Agar qaysi to'g'ri yo'lga tushadigan bo'lsa, to'g'ri yo'lni ustiga to'siq qo'yib kutib turaman, ularni to'g'ri yo'ldan adashtiraman. Qatoda degan mufassir aytadilar kim?
shayton turadigan eng katta yo'l Makkani yo'l dedilar. Shayton odamlarni Makkaga borish yo'llarini to'sadilar. Bahonalar paydo qiladilar. Tayyor emasman. Va hokazo bahonalar paydo qiladilar. Nima uchun? Makkaga borgan odamning 99% o'nglanadi albatta. Makkaga, Madinaga borgan odamning 99% inshaalloh o'nglanadi. O'zini taniydi. O'zini tanidigan Robbisini taniydi. Payg'ambar alayhissalom aytadilar. Imom Molik u kishidan rivoyat qiladilar. Maru'iya shayton fi yawmin asghar va la adhar va la aqhar va la aghyad minhu yawm Arafa. Shaytonning eng xor, zalil, noumid yer bilan yakson bo'lgan kuni Arafa kunidir. Arafa kuni Payg'ambar alayhissalom aytadilar, shunday gunohlar borki, ularni faqat wuquf va Arafa duoyi Arafa kechirishlikka sabab bo'ladi. Duoyi Arafa, wuquf va Arafa gunohlarni kechirishga sabab bo'ladi. Shayton o'sha kun xor zalil bo'lar ekan. Nima uchun? Yillar davomida banda pul to'daladi. Pul jamladi. Nima uchun hajga borish uchun? Har pul qo'yganida shayton kelib, u pulni xarajat qilishning 10 joyini ko'rsatadi. Hujjat topshirish paytida hali yoshsan, hali tayyor emassan, hali u, hali bu. Demak, yillar davomida banda harakat qiladi, yillar davomida shayton unga to'siq bo'ladi. Banda Arafotga borib, Jabalur Rahmatga chiqib, Arafot vodiysiga kirib, "Yo Rabb" deb duo qilgan paytda farishtalarga Alloh, "Bandalarim nima uchun keldilar Arafotda?" deydi. Farishtalar aytadi, "Yo Rabb, o'zing bilasan nima uchun kelganlarini. Lekin ular sening azobingdan qo'rqib, rahmating va jannatingga umidvor bo'lib keldilar" deb aytganida Alloh taolay dedi, "Ushhidukum fa inni qad ghafartu lahum." Shohid bo'linglar ey farishtalar. Hammalarini, hamma gunohlarini kechirdim deydi Alloh. O'zi shohid, yana farishtalarni ham shohid qiladiki, hammalarini, hamma gunohlarini kechdim dedi. O'sha payt shayton yer bilan yakson bo'ladi, chunki yillar davomida qilgan mehnati, mashaqqati yer bilan yakson bo'ladi. Lekin bu mashaqqatlardan, bu mehnatlardan, bu to'siqlardan chiqqan odamgina katta mukofotlarga, duo ijobatiga erishadi. Payg'ambar alayhissalom aytadilar: "Man hajja va lam yarfus va lam yafsuq raja'aka yawmin waladathu ummu." Kimiki haj qilsa, haj davomida noto'g'ri, nojo'ya ishlarni qilmasa, o'tgan barcha gunohlarni Robbim kechiradi dedilar. Payg'ambar alayhissalom yana bir mujdai muborak beradilar: "Al-hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna." Mabrur qilingan yaxshi hajning mukofoti jannatdan boshqa narsa emas deb Hazrati Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom mujdai muborak beradilar.